Mana jonim o'qishni ham bitirdik. 6 yil tashimda birga o'qidik. Turmush ham quryapmiz. Bundan buyog'i to'y. Endi bitta narsa so'ramoqchi edim. Ota-onam bilasan Yevropiskiy. Ertaga uylarga borsa uyalib qolmasin deyman-da. Uylarning atrofi devor bilan o'ralganmi jonim? Ha, o'ralgan. Dadasi, qizimiz bo'yi yetib qoldi-da, shunga sovchilar kelishyapti. Sovchilar ham современный ekanda. Shunga mana uyimiz atrofini devor bilan o'rab bering. Xotin kelgan sovchilar qizingga kelyaptimi, devorga kelyaptimi? To'yga devorning aloqasi bor. Hozir ortiqcha pulim yo'q, yig'lama. Bo'pti, qizimni baxti uchun o'rayman. Qarz olib bo'lsa ham o'rayman shu devorni. Jonim, to'g'ri tushun. Asalim, sendan meni hech kim ajrata olmaydi, lekin bilasan, ota-onam Yevropiskiy. Shu bitta narsa so'ramoqchi edim. Uyinglar traveting bo'lganmi, Asalim? Ha, bo'lgan. Mana xotin devoram bitta sovchilaringga ayt kelishaversin. Voy dadasi, devor oddiy bo'lib qoldi-ku. Buni traverting qildirib bering. Kelayotgan sovchilar zamonaviy ekan dadasi. O'zi devorga zo'rg'a qarz topib ko'tardim-ku. Endi travertingga xotin pul qadam topaman. Bo'pti. Shu zamonaviy sovchilaringga o'ynab qo'yay. Boshqa yo'lim yo'q. Kredit olaman, bo'ldimi? Jonim, men seni sevaman, men noto'g'ri tushunma, lekin ota-onam ko'ngli nozik, современный insonlarda. Shu uylar tepalar tunikafon bo'lib, devorlar aboy bo'lganmi, jonim? Ha, bo'lgan. Xotin travertingdan bitta sovchilaringga ayt kelishaversin. Voy, bitta dadasi. Faqat tunikabon bilan uyda ichida aboy qilib berasan endi. Bir tigim pulim qolgani yo'q. Nimamga qilaman, xotin? Voy, kelayotgan odamlar kulib ketishadi bo'lmasam. Haligi sigirimiz bor-ku, o'shani soting. Iltimos, shu keladigan odamlar shu qah otib kulib ketsa ham mayli. Uyimizda bitta shu sigir qolsin. Bo'pti, qizimni baxti uchun uni ham sotaman. Bo'ldi qil. Meni qiynayotgan bo'lajak kuyov bola shumi? Menga qara Shashvar. Sen g'alatiroq emasmisan? Sen rohid mehram emasmisan? Sandan uyimga sovchi kelar ekan degan kundan buyon ayolimda uyqu yo'q. Ayolimga mayli vasvasga tushib qoldi. Menda ham uyqu yo'q. Jinnimisan sen? Qizimni sevarkansan, devor uyim o'ralganmi, o'ralmaganmi? Travitin qilinganmi, qilinmaganmi? Aboyga bola bormi? To'ng kafonga bola bormi? Ey, menga qara. Qulog'imgacha qarzga botib ketdim-ku, ha? Hurmatli ayollar, iltimoslardan bitta to'y deb eringizni belini chiqazib yormang. Keladigan sovchi ijarada tursangiz ham, uyingiz qora suvo bo'lsa ham kelaveradi. Iltimos sizlardan, iltimos. Olunca guli babam, kelinaki dadam.